Do'stlar, bu turni uy sharoitida qo'llab ko'rmanglar. Yoz o'tmas. Do'stlar, bugungi обзор imiz mana shunday качеля lar haqida. Bu качеля larimizni размер i 1,5 metr bo'ladi, 3 kishimalik. Mana uzoq yo'lga ketadigan bo'lsa, mana bo'lib гайка li qilib beramiz, разборка полный chachiladi. Bunimiz 4 kishimalik 2 220 bo'ladi. Mana tepasi shunaqa площадка li bo'ladi. Xohlaganlarga Lexan qo'yib beriladi. 3 kishiligimiz narxi 2 million 200 ming so'm, 4 kishiligimiz 2 million 800 ming so'm. Dastlabki vodiy bo'ylab bepul bo'ladi, O'zbekistonga kelishilgan holatda chiqarib beriladi. Детский качеля miz bo'ladi. Ko'rpa, yostiq, to'shaklari bo'ladi. Bu качеля miz вообще baquvvat. Birinchi sinfdan 10 sinfgacha bolani bemalol katta qilaveradi. Narxlari 450 ming so'm. Ulgurji olay turganlarga yana kelishtirib beriladi. Do'stlar, mana bunday дачник stullarimiz bor. Размер i 1,5 metrga 75 santimetr, 8 kishilik bo'ladi. Buni 10 kishilik, 12 kishilik ham qilib berilaveradi. Buni 8 kishiligimiz narxi 2 million 100 ming so'm. Доставка si vodiy bo'ylab tekin, O'zbekistonga kelishtirib beriladi. Doimiy ishlaydigan клиент larga, yana ham ulgurji oladiganlarga. Do'stlar, manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, usta Obubakr akani xonadonidan bo'lyapti. Pastda nomerlarda qoldiramiz. Bo'ladi, pastda nomerlarda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.